Assalomu alaykum hammaga. Bugungi sotuvimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan avtomat Captiva 1 mashinamiz kelgan. Mashinamiz minish uchun tayyor, xarajatsiz. To'rtta yaxshi yumshoqlar taqib qo'yilgan. Yuklari bor. So'rana ishlari. Qo'liklari bor. Yaxshi turibdi ishlari ham. Yurgan masofasi 145 ming kilometr. Orqa salonlari. Mashinamizga propan gazlari ham ustinovka qilib qo'yilgan. Orqa bagaj. Mashinamizda kraskalar toza, bemalol kelib tekshirib olsalar bo'ladi, so'raring bilan. Mashinamiz tan narxini $8800 belgilaganmiz. Qiziqtiradigan savollaringiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin.